biznesning o'sishidagi eng asosiy nuqta bu jamoa cheksiz naym jamoani doimiy kengaytirish o's o'sish o'sish ammo jamoangni kengaytiraverar ekansan biznes egasida bir to'siq paydo bo'ladi ularning haqqini qanday to'layman axir ularga ham oylik berish kerak-ku. qayerdan olaman ana endi diqqat qiling ana u yerdagi janobning gaplarini eslaymiz agar sizda to'g'ri strategiya maqsad va reja bo'lsa mana bu bo odamlar o'zlarining haqqini o'zlari ishlab topishadi siz to'lamaysiz kim sizga siz to'lashingiz kerak deb aytdi siz to'lamaysiz ular o'zlari ishlab topishadi ish haqqini o'zi aslida mana bunday bo'lishi kerak agar sizning kompaniyangizga ishchi 100 dollar keltiradigan bo'lsa kitobida shunday deyilgan 14 dollardan 18 dollargacha bo'lgan miqdorni o'ziga qaytarishingiz kerak maksimum 5 qismdan birining kamrog'ini ana endi qarang agar kompaniyangizda 10 kishi ishlaydigan bo'lsa demak 800 sizda qolyapti to'g'rimi 200 xarajatlarga ketadi shuning uchun odam qancha ko'p bo'lsa shuncha yaxshi kim meni tushundi shunchaki bu narsani tushunib va buning qanday ishlashini o'rganish kerak o'rgana olmasang boshing og'rib yuraverasan xato qilasan xato uchun esa to'laysan chunki xato tekin bo'lmaydi bildingizmi biznesda xatolar tekin bo'lmaydi qo'shilasizmi xatolar uchun to'lanadigan yagona joy bu biznes istasang istamasang to'laysan katta pullarni to'laysan yana yomon tomoni shundaki to'lagan pullaringdan foyda olmaysan omad uchun ham to'laysan ammo undan keyin daromad keladi shundaymi foyda bo'ladi